Assalomu alaykum chempionat aziz sayti kuzatuvchilari. Biz ayni vaqtda Istanbul shahrida bo'lib turibmiz. Shu munosabat bilan O'zbekiston terma jamoasi yarim himoyachisi va Turkiyada to'p tepayotgan Fatih Qaragumruk o'yinchisi Otabek Shukurov bilan suhbat uyushtiramiz. Marhamat, tomosha qiling. Assalomu alaykum Otabek aka. Va alaykum assalom. Suhbatimizga, intervyuga rozi bo'lganingiz uchun rahmat sizga. Mana ayni damda Turkiyaning Fatih Qaragumruk jamoasi safida to'p tepayapsiz. Shu klubdagi faoliyatingiz hozirgi haqida qisqacha gapirib bersangiz. Avvalambor assalomu alaykum barcha o'zbek muxlislariga. Sizlarga ham katta rahmat shuncha tashrif e'tibor berib kelganlaringizga. Rahmat. Turkiyada mana 1 yilga yaqin bo'ldi faoliyat olib boryapman. Alhamdulillah, hammasi yaxshi. Xudoga shukr. Chempionatimiz ham oxirlab qoldi. İnşallah. Mana Türkiye Süper Ligasida to'p tepayotgan o'zbekistonlik dastlabki o'yinchisiz. Umuman Süper Liga, Türkiye Süper Ligasi nimasi bilan hayratda qoldirdi sizni? Endi men arablardan bu yoqqa tashrif buyurganimdan keyin birinchi o'rinda o'sha bu yoqda chempionat baribir qiziqroq. Qanaqa muxlislar, futbol baribir muxlislar bilan. O'sha muxlislari bilan. Turkiyada mana e'tibor agar bergan bo'lsangiz, ko'chada futbolni klubi yo'q, odam yo'q. Shuning uchun qaysi insondan so'rasangiz ham o'sha men o'sha klubdanman deydi-da, kerak bo'lsa o'sha klub ustida urushadi. O'zi ko'chalarda ham juda ko'p guvohi bo'ldim-da, o'sha bilan juda ham hayrat qoldim desam bo'ladi. Muxlislar qay darajada bu yerda o'sha ya'ni jamoa muxlislarini endi aytganimda aytaymanki, bitta muxlis kerak bo'lsa uni eshityapmiz. Er xotini bilan ajrashib ketishi mumkin, o'sha Fenerbaxshi Galatasaray o'shanaqa holat bo'ladi, yoki eng yaqin insoni bilan ham urushadi. Biz bir ikkita ko'chada mana ovqatlanish joylariga bordik, o'sha yerda ta'sir qilmaydimi? Yo, o'sha yerda tasavvur qilib ko'ring, futbol bo'lyapti-da, Galatasaray o'ynayapti, Fenerbaxshi o'ynayapti, o'sha yerda muxlislar bir-biri bilan urushib ketyapti. Endi bu juda ham endi qaytamga, lekin futbolda o'sha juda ham qiziqish yuqori bo'lish uchun juda katta omilda muxlislar. O'sha Turkiyaga endi kelgan vaqtlaringiz, sharoit borasida biroz moslashishga qiynalayotganingizni aytib o'tgandingiz. Hozirda qanday jarayon? Alhamdulillah yaxshi, hammasiga baribir vaqt o'z ta'sirini o'tkazadi, chunki birinchi kelganimda Istanbul juda ham katta shahar. Qayerda turish, qayerda yashash juda ham katta muhim ahamiyatga kasb etadi, chunki oilangiz, farzandlaringiz qayerda o'qiydi, trenirovkaga siz qanaqa jarayonda borib kelasiz? Oilangizga o'sha tinchroq joy bo'lsa, o'zingiz uchun ham yaxshi faoliyat olib borasiz. O'shaning uchun ozroq qiynalgandim, lekin alhamdulillah yaxshi. Mana shu mahallada yashayapman. Ko'rganingizda tinch. O'zi shu mamlakatni miqyosda oladigan bo'lsak, yaxshi va yomon jihatlarini sanab bera olasizmi? Ya'ni qulay va noqulay siz uchun. Men uchun endi futbolni tanlab kelganman. Futbolda o'sha tem dedimi yo futbolni yuqori darajaligi juda ham yaxshi men uchun, qulay. Qulay emas jarayon desangiz, nima deydi endi, Istanbul ko'proq Yevropa bilan aralashib ketgan, bog'lanib ketgan, ko'cha-ko'yda nima deydi mana yashash ozroq qiyinroq ekan. Qanaqa misol, men 5 yil Sharjada yashadim. Men din bilan bog'liq yashasangiz baribir mazza qilasiz-da. Bu yerda endi ko'chada balki ichkiliklar bordir, yo sigar chakish oddiy hol, o'sha ko'rdik. O'sha narsalarga sizlar turgan taqsimlarda men bir kun yashaganmanda, keyin u yerda turib men bu yerda yashamayman deganman. Bu yerda yashab bo'lmaydi deganmanda, chunki u yerda odamlar bir-biriga urilaveradi-da. Shunaqa ko'p odam bo'lganki, o'shaning uchun mana yashash tarzi ozroqgina qiyinroq ekan bu yerda. O'zi Turkiyaga kelishingizni bilamiz, xabarimiz bor. Sharjada yaxshi sharoit bo'la turib, shu Turkiyaga kam miqdordagi maosh evaziga bo'lsa ham rozi bo'ldingiz. Bunga o'sha asosiy sabab nima? Nega masalan Sharjaning asosiy tarkib o'yinchilaridan biri bunday qarorga keldi? Asosiy sabab o'sha futbolchining karyerasi bo'ladi-ku, masalan 10 yilmi, 15 yilmi, 20 yil juda ham uzoqdir. O'sha jarayonda siz ertaga tasavvur qilib ko'ring, men o'zimga har doim shunaqa savol beramanda, mana futbol tugatgandan keyin nima o'shanaqa harakat qilib ko'rmading degan narsani o'zimga bermasligim kerak edi. O'shaning uchun ham harakat qildimki, o'sha
kuchli chempionatda baribir har bir futbolchining orzusi bo'ladi bu narsa. Bu tabiiy hol. O'sha kuchli chempionatda o'zim sinab ko'rish. O'zi Sharjaga kelgan vaqtimda ham 1 yil 2 yil o'ynaymanda o'sha Yevropaga ketaman deb niyatda kelganman. Lekin voyaga Allohni chizib qo'ygan yo'li undan hech kim qochib qutula olmaydi. Rizqimiz bo'lgan. 5 yil yo'qda o'ynadik-da, keyin bu yoqqa kelishga harakat qildik. Klub bilan shartnomangiz kelasi yilning yozidan nihoyasiga yetadi. Kelgusi rejalaringiz qanday? Jamoa bilan shartnomani uzaytirasizmi yoki boshqa variantlarni ko'rib chiqmoqchisiz? Hozircha yana 1 yil shartnomam bor. Inshaalloh harakat qilyapmanki, yanada yaxshiroq chempionatga o'tishga. Lekin bu bilan biron narsani futbolda aniq aytib bo'lmaydi. Inshaalloh nasib qilgani, Alloh qayerga bizga rizqimizni berib o'sha nasib qilgan bo'lsa, bizlar uchun eng yaxshisi-da. Inshaalloh. Demak, Otabek aka, suhbatni davom ettiramiz. Mana o'zingiz aytib o'tdingiz, agar kuchli chempionatlardan yaxshi takliflar bo'lsa, o'ylab ko'raman deb. Hozir Yevropa bilan bir qatorda Osiyoda ham chempionatlar rivojlanib boryapti. Ya'ni masalan, Saudiyani oladigan bo'lsak, nomdor futbolchilarni jalb etish borasida ham, moliyaviy jihatdan ham o'sha yaxshi chempionatga aylanyapti. Agar Saudiya chempionatidan ham taklif tushadigan bo'lsa, yana Arab ligasiga qaytish varianti bormi sizda? To'g'risini aytsam, biron narsa yo'q deb bo'lmaydi. Va aytganimda nasib qilgan joy eng yaxshisi. Lekin mana shu qishda ham o'sha Sharjada bo'lganimda ham Saudiyadan takliflarim bor edi. Lekin o'shanda rad etuvdim, bormadim. Hozircha lekin biror narsa deya olmayman. Inshaalloh mana chempionat oxirlab qoldi. Chempionatni yaxshi yakunlasak, xudo xolasa. Undan keyin o'ylab ko'ramiz. O'zbekiston chempionatigacha qachon qaytishni rejalashtiryapsiz o'zi umuman? Endi inshaalloh Alloh nasib qilgan kun qaytamiz. Hozir chempionat darajasini qanday baholaysiz O'zbekiston chempionatini? O'zbekiston chempionatini ham kuzatib boryapman o'yinlarni. O'sha chempionat o'tgan yili ham chunki oxirgi turgacha o'sha chempionlik aniq bo'lmay ancha qizib qolgan. O'z borniga borganda ham bolalar bilan ko'p gaplashib turaman. Hozir e'tibor bersangiz, o'sha bitta yaqqol favorit komanda yo'q, klub yo'q. O'shaning uchun ham chempionat qiziyapti. O'sha 5-6 ta komanda, hozir qaysi komanda sal yaxshi bo'lsa, o'sha komanda chempion bo'lib ketadi. O'shaning uchun chempionat ancha qizigan deb o'ylayman. Bilamiz, shu siz yoshlar terma jamoasi safida ham jahon chempionatida ishtirok etgansiz. Shu kuchli tarkib Shomurodovlar bilan birga, Shomurodovlar bilan chorak finalgacha yetib borgansiz. Hozir ham yoshlarimiz endi xudo xolasa Argentinadagi musobaqada ishtirok etishadi. Yoshlarimiz o'yinini kuzatib bordingizmi? O'sha Osiyo Kubogida doirasida qanday baholayapsiz? Albatta, futbolchi sifatida qanaqa qilib kuzatmaslik mumkin. Ular chempion bo'ldi. Hattoki o'zim ham tanigan o'sha yoshlarimiz tabrikladim. Internet orqali chempion bo'lgani. Bu chempion bo'lgani bizning futbolimizga juda ham katta muhim ahamiyat kasb etadi, chunki ancha bo'ldi yoshlarimiz jahon chempionatiga chiqmagan yoki o'sha Osiyo chempioni bo'lmagan. Futbolga yurtimizda ham e'tibor ancha yuqori bo'ladi deb o'ylayman. Endi jahon chempionatiga keladigan bo'lsak, xudo xolasa umid qilamizki, o'sha yoshlarimiz jahon chempionatida o'zini ko'rsatadi. Chunki ular uchun ularda hamma imkoniyat bor. Ko'rdik, ularda salohiyati ham yetadi bunga. Chunki bu jahon chempionati juda ham katta bozor. Juda ham katta bir o'zingiz uchun imkoniyat. Bu narsani yoshlarimiz yaxshi tushunadi deb o'ylayman. Chempionlik ham xalaqit berib qolmaydimi? Shu bir qanday kibrlanishgami, ya'ni raqiblarni esmaslikgami, baribir yoshlarda bo'lishi mumkin-ku? Futbolda kibrlanish yoki siz kecha kun bilan yashaydigan bo'lsangiz, u siz futbol tugatishingizga to'g'ri keladi. O'sha kecha chempion bo'ldingizmi, o'sha bugun boshqa kun, boshqa futbol, boshqa o'yin. O'shanga harakat qilish kerakki, jahon chempionati u Osiyo chempionati emas. Baribir o'sha eng jahonda nomdor terma jamoalar ishtirok etadi. Ham siz uchun ham bu juda ham katta motivatsiya, siz uchun ham juda ham katta imkoniyat. Bu yoshlarimiz uchun haqiqiy imkoniyat. O'sha yerda agar o'zini yaxshi ko'rsatsa, yaxshi klublardan taklif bo'ladi. O'zini yaxshi ko'rsatsa, terma jamoaga jalb qilinadi. Terma jamoa murabbiylarining e'tiborigacha. Bu futbolchi uchun juda ham muhim. O'sha yoshlardagi aynan o'zingizning pozitsiyangizda to'p tepadigan futbolchilarni qanday baholaysiz? Ularni ko'proq kuzatsangiz kerak. Bitta ikkita o'yinchini aniq o'shani kuzatdim demayman. Men terma jamoani
obshi hamma natijasiga e'tibor qarataman. Qaratib ham keldim. O'sha terma jamoada bu jamoa bo'lganligi o'sha chempion bo'ldi. O'sha jamoada kim o'sha aytaylik o'sha qorovuldan oshpazdan o'sha futbolchigacha. O'shanda o'shanda jamoa tuzalsangiz o'sha natija kelib chiqasiz. 5 ta Messi ni qo'yganingiz bilan agar jamoa bo'lmasa natija bo'lmaydi. Bunga misol qarasangiz agar men PSG Liga chempionligini olish uchun hamma narsa qilyapman. Lekin chempion bo'la olmayman. Nimagaki o'sha jamoada muhit baribir birinchi o'ringa chiqadi. Futbol bu yakka tartibda sport turi emas. Bu jamoaviy sport turi. Shuning uchun jamoa tashkil qilsangiz yaxshi natija kuzatsa bo'ladi. Demak, endi bevosita shu o'zingiz to'p suradigan O'zbekiston terma jamoasi haqida gaplashsak, yaqinda Osiyo Kubogining guruh bosqichiga qora tashlandi. Guruhdagi imkoniyatlarimizni qanday baholaysiz, raqiblarimiz? Avvalo o'sha guruhimizni kuzatdim. Bizlar uchun juda muhim. Endi agar Osiyo chempionati natija qilmoqchi bo'lsak, o'sha aniq imkoniyatlarni e'tibor qaratishimiz kerakmiz. O'sha jamoa ekan, o'sha jamoa ekan. O'zi asosiy maqsadimiz jahon chempionatiga chiqishmi? Baribir o'sha Avstraliyani yutishimiz kerak. Agar Avstraliyani yutmaydigan bo'lsak, jahon chempionatiga chiqishni tasavvur qilib bo'lmaydi-da, masalan, guruhimizdan olib qarasa. Yoki o'sha Suriya ham hozirgi kunda emas, o'zi o'zimizga har doim raqib bo'lib kelgan. O'zimizga munosib raqib bo'lgan. Hindlarga kelsak, o'sha hozirgi kunda hamma futbol o'ynashdi. Agar siz boya aytganimdek bugun hindlar bilan o'ynayman deb chiqsangiz, ertaga nima bo'ladi? Yutqazasiz-da aniq. Ba'zi murabbiylar o'sha savatchalardan, ya'ni bo'lajak raqiblardan kelib chiqib ham o'yin o'tkazadi-da. Ya'ni masalan bizga ikkinchi o'rinni egallab chiqish ham ba'zi foyda berishi mumkin. Bunga qanday qaraysiz? Siz hali o'zingiz bilan boshlamadik-ku. O'sha boshlansin. Siz qaysi jarayonga kelib qolishimiz mumkin? Qaysi jarayonda ochko yig'ilishi mumkin? O'shanga qarab turib, o'shanda keyin ham bu narsa murabbiylar ishi bo'ladi ko'proq. Chunki siz hali necha ochko oldingizda, keyingi raqiblaringiz qanaqa bo'lishi o'sha Osiyo chempionati o'yin davomida tuziladigan narsa. Ana o'zi shu oldindan biror nima ikkinchi o'rinni o'ylamaslik kerak o'sha. Birinchi o'rinni o'ylash kerak. Qosimovlar davrida Shatskixlar o'ynadi, mana Jeparov, Ahmedovlar. Ular chempion bo'la olmadi. Endi chempion bo'lish vaqti kelmadimi? Terma jamoamiz. Vaqti kelgan, o'tib ham ketgan. Sog'inib qolgan. Vaqtini so'raydigan bo'lsangiz, o'tib ham ketgan. Endi albatta har bir sportchi, futbolchi sifatida yo sportchi sifatida xohlaysiz o'sha terma jamoani davlat miqyosida chempion bo'lishdi. Bu o'ylaymanki, hammamiz orzuyimiz. Lekin o'sha bunga bitta boyagi orzu kamlik qiladi-da. Bunga hamma birlashish kerak, butun bir o'zbek futbolini o'sha tepaga olib chiqish uchun hamma birlashish kerak. O'shandagina asta-asta yilma-yil o'sha futbolimiz yuqoriga, alhamdulillah, hozir asta-asta ko'tarilyapti. Mana buni misol o'sha yoshlarimiz. Mana shunaqa jarayon ko'proq bo'lsa, o'sha terma jamoani boyagi o'zagi kengroq bo'ladi. O'shanda terma jamoada raqobat ko'proq bo'lsa, terma jamoa o'sa. Muxlislar reaksiyasini qanday bildirasiz? Masalan, ba'zida terma jamoa yaxshi natija ko'rsata olmasa, yaxshi o'ynab turib ham, masalan, har xil fikrlar bildiradi. Futbolchilar bunga qanday qaraydi? Baribir ularning fikrini ham o'qib olsangizlar kerak. Ya'ni qanday baholaysiz chetdan? Professional futbolchi sifatida bu narsaga juda ham katta e'tibor qaratmasligimiz kerak. Futbol shunday narsaki, sizni o'sha shohsupaga shunday olib chiqadi, shunday shohsupadan yerga qarab shunday qattiq uradi. Chuqurga tushib ketasiz. O'shaning uchun har doim o'sha bir xil o'sha muxlislarmi yo muxlislar emasmi o'sha bir xil jarayonda olib borish kerak. Siz eng zo'r o'sha chempion bo'ldingizmi yo nimadir natijaga erishdingizmi, o'shanda ham bir xillikda, insoniylikda, oddiylikda ushlab qolishingiz kerak. Siz eng pastga tushgan paytingiz o'zi xohlaysizmi yo'qmi uni ushlab qolasiz. Bu narsa boyagi dinda ham bor, lekin muxlis sifatida qaraydigan bo'lsangiz baribir har bir o'sha O'zbekiston siz vakilimisiz, O'zbekiston siz davlatingizmi, o'sha terma jamoaga bu perjivat qilishi yoki qattiq gapirishi bu tabiiy holat. Bu narsani to'g'ri tushunamiz. O'zi aslida o'zi o'sha narsalar uchun ham harakat qilishimiz kerak. Mana o'sha bilamiz 2019-yilda China Cup'da jiddiy jarohat olgansiz.
Şu Xitoylu futbolcu jarohat yetkazib qo'ygan, keyin kelib o'zi kechiraman so'ragan. O'shandan keyin qanday aloqa o'rnatganmisan shu futbolchi bilan? Undan keyin ham suhbat bo'ldimi? Yo'q. Suhbatimizni davom ettiramiz. Otabek aka, mana bilamiz, yil boshida Turkiyada tabiiy ofat tufayli ancha vayronagarchilik yuz berdi. Bu albatta klublarga ham ta'sirini o'tkazdi. O'z qancha odamlar halok bo'ldi. Afsuski, bu jamoa sizning jamoangizga qanchalik ta'sir qildi? Bu men aytamanki, bu butun jamoa emas, butun bir mana turk qardaşlarimizga, o'sha turk xalqiga, bu butun turk xalqi emas, butun bir musulmonlarga, insoniyatga juda ham katta ta'sir qildi, chunki bu men o'zim ham borib ko'rdim, o'sha vaziyatlarda ishtirok etdim. Oz bo'lsa-da yordam berish harakati qilib ko'rdik. Bu juda ham bir ayanchli holat. Chunki bu bitta komanda emas, bu har bir insoniyatga juda ham katta ta'sir qildi. Ya'ni ruhiy tomondan, ham endi o'sha birinchi kunlari bizlar trenirovkaga yig'ildik, endi trenirovka qilib bo'lmaydi-da, o'shana holat bo'ldi. Chunki tasavvur qiling, siz hozirroqona zarar joyda qanaqa ayanchli holat bo'lyapti-da, u yoqqa men borib ko'rdim, aytayman, yo'da o'sha qiyomat bo'lyapti. Masalan, bitta kino ko'rsangiz, bitta oilani yo bitta bir inson uchun mana shunaqa ayanchli narsalar qo'yib olishi mumkin-da, lekin u yoqda tasavvur qilib ko'ravering, o'sha 20 million aholi ko'chada qolib ketgan edi, bu yarim O'zbekiston degan. Biz ham juda qayg'udik, albatta chuqur qayg'uga botdik. Mana sizni bilamiz, shu saxovat peshaligingizda ham o'sha koronavirus vaqtida ham xalqingizga yordam berib, keyin o'sha maktablar ochganingiz, o'sha bog'chalar ochganingiz, shu kelgusida o'sha futbol maktabi ham ochish niyati bormi? Ya'ni o'sha mashal akademiyasini davom ettirish sifatida qanday? Albatta niyatimiz bor. O'sha akademiya ochish jarayonini o'rganish jarayonidamiz. O'zimizga kerakli ma'lumotlarni mana shu Turkiyadan ham, o'sha arablardan ham, hamma yaqinlarimdan, bir ikkita futbolchilarimni ham o'zini shkolalari bor, o'shalardan ham kerakli maslahatlarni olib o'zimiz uchun chizib boryapmiz. Ham o'zimda aka-ukalarim, yaqinlarim bor, mutaxassislar, o'shalar ham bu ish jarayonini o'rganib boryapti. Inshaalloh kelajakda futbol akademiya ochamiz. Hozirdan biroz chetroq savol va o'zaro suhbatda ham aytib o'tdik. O'sha ko'pchilikda nima ko'ramiz, uchratamiz, nima qayerdan sizsa Qashqadaryodan dedi, qayerdan sizsa Chiroqchidan dedi, siz ham chiroqchiligingiz bevosita esimizga tushib ketdi. Shu chiroqchiliklarni bunday obro' topishiga nima sabab? O'zim faxrlanaman, o'sha Qashqadaryo o'zim tug'ilib o'sgan joyimdan faxrlanaman avvalo. Otabek aka, shu futbol muxlislariga tilaklaringiz o'zingiz? Futbol muxlislari, butun avvalo o'zbek futbol muxlislariga inshaalloh bizlar qo'llab-quvvatlab, bizlar ustimizda duo qilib turishlarini so'rayman. Chunki ularni e'tibori, ularni duolari juda muhim bizlar uchun. Chunki o'sha jahon chempionatiga chiqishmi yo Osiyo chempionati natija ko'rsatishmi yo terma jamoada har bir o'yinni o'tkazishda o'zi bir juda ham bir katta mas'uliyat. O'sha oldida turgan maqsadlarga o'sha har bir insonni qilingan duosi, qilingan e'tibori juda ham muhim. Va ko'pda duosi ijobat deydi-ku. Siz ozgina inson bilan harakat qilib turib, u jahon chempionatiga chiqib keta olmaysiz. Butun bir futbol muxlislarimiz birlashib o'sha yaxshi niyat qilib, chunki boyaga futbolda shunday vaqtlar bo'ladiki, siz futbol o'ynamay ham yetib ketasiz-da. Mana men degan terma jamoani ham yutsa bo'ladi degan jarayonlar bo'ladi. O'sha jarayonlarda o'sha Allohning nasibasi juda ham bir katta rol o'ynaydi. O'shaning uchun xohlaymanki, o'sha muxlislarimiz bizni qo'llab-quvvatlab, duo qilib turishsa, inshaalloh biz mehnat qilishdan charchamaymiz. Aka, samimiy suhbati uchun rahmat. Salomat bo'ling, katta rahmat. Sizga omad tilaymiz. Sizlarga ham omad, inshaalloh borib yuzlaringiz yorib bu vatanga qaytingizlar. Ishlarimizga omad tilab, qo'llab-quvvatlab. Rahmat. Faqat boyagi ana nima edi? Bolalarni borib qo'llab-quvvatlab turish kerak. Faqat yaxshi yomonni yozish emas, ular bilan dalda bo'lib tursalaringiz, inshaalloh. Albatta aka. Ular shuning uchun ketyapti. Yaxshi natija ko'rsatib inshaalloh vatanga qaytasiz, xudo xohlasa. Inshaalloh. Sog' salomat bo'ling. Rahmat sizga ham vaqtingizni olganingiz uchun.